Assalomu alaykum hammaga, ko'p obunachilarimiz. Surxondaryo Termiz shahriga ham yanvar oyida kelasiz degan ekan. Yanvar oyida boryapmiz. Sanasini aytib o'taman. 16, 17, 18, 19 число kunlari borib 4 kun ishlaymiz. 4 kunda mana shu списка qildirganlar ishini qilib beramiz. Mana 10x bor, xohlasalaringiz buni Cobalt mashinaga o'rnatilgan, o'zimni mashinamga o'rnatilgan. To'g'rirog'i, hech qanaqa без зазор, ручник lar joy-joyida qoladi. Orqasi USB portlari qo'ysa bo'ladi. Joyida fleshka, зарядка, hamma joylari bor. Глянцевый mana bu ruchkalar yangi chiqqan. Buni ham narxini chiroyli qilib qo'yibmiz. Подкрыльник, круиз контроль ni aksiya berib qo'yibmiz. Burchakdagi knopkani bossa, bemalol аварийка qismi yonib o'chadi. Mana buni ikki marta bossa, bagaj qismini ochib qo'yadi. Shu tomonlar juda ham yaxshi. Lisa videoregistrator, xohlasalaringiz videoregistrator zo'ri kerak deganlar uchun videoregistrator zo'ri. Lisa bor, keyin uchta kameraligi ham bor bunaqa variant. Uchta kameraligi ham narxi 10 ming, 15 ming so'm, 20 ming so'm atrofida разница qiladi. O'sha ham chiqadi mana. Juda ham sifati zo'r videoregistrator mana shu bo'ladi. Nima kerak bo'lsa, заказ qilsalaringiz bo'ladi. Заказ qilgan odamlarga olib boramiz. Круиз контроль tizim, hamma narsa bor. Mana mashinamizga ham qilib berganmiz. O'zimni mashinam. Bu klientni mashinasi. Knopka o'rnatib berganmiz. Chap tomon круиз контроль, o'ng tomon multimedia qismi ishlaydi. Ayniqsa monitori borlarga juda ham muammo tug'diradi. Shuning uchun baland past hamma funksiyalar to'g'ri ishlaydi. Burchak bossak, аварийка yonib o'chadi. Tablosiga temperatura datchik ham chiqarib berganmiz. Qolgan funksiyalar hammasi joy-joyida ishlaydi. GPS ulandi. Hamma funksiyalar joy-joyida ishlaydi. Videoregistrator Lisa o'rnatib berganmiz. Hamma narsalari аккуратно ishlaydi. Buni скорость largacha beradi. Black Piano o'rnatib berganmiz mashinamizga. Shu kerakli ishlarni hammasini qilib berganmiz. Ruldagi MCMnikiga o'xshaydigan очки ham o'rnatib berganmiz. Hammasilar joy joyida turibdi mashinamizda. 390 ming so'm круиз контроль o'rnatib beryapmiz. Juda ham zo'r narx bu, hech qayerda yo'q narx. Просто klientlarimiz maza qilsin degan maqsadda o'sha narxni ham tushirib berganmiz. Keyin духо ni ham o'chirib berganmiz. Kunduz kuni yonib yursa, erib ketadi, yoz kunlari juda ham muammo tug'diradi. Videoni maksimal tarqatingizlar. Yanvarda qachon kelasizlar degan obunachilarimiz uchun. Ko'p obunachilarimiz yozgan, shu rul to'qillab qolish muammolarini qilib berasizlarmi degan. Hammasini qilib beramiz. Pastga nomer qoldirib qo'yaman. Telefon qilib, Telegram orqali yozsalaringiz, списка ga qo'shib, hamma narsalarni tayyor qilib olib boramiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yingizlar, yangiliklar hali oldinda.